Surxondaryo viloyati Dino tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlari tomonidan o'zganing mol-mulkini, uy-joy, omborxona, yashash xonadonlarini g'ayriqonuniy ravishda kirib, yashirin ravishda talon-taroj qilish jinoyatini sodir etib kelayotgan guruh qo'lga olindi. To'plangan dastlabki tergov hujjatlariga ko'ra 1993-yil Boysun tumanida tug'ilgan Sherzod ismli shaxs jinoiy guruhni shakllantirishda muhim rol o'ynagan. 2020-yilning yanvar oyida men Sherzod degan bola bilan tanishib qolganman. Keyin kafega kelib tanishib qolganimizda men raisimizdan noyxonlik ishlardim. Raisimizdan 650 ming so'm qarzim bor edi. Keyin men Sherzoddan so'radim, biron 100 dollar birinchidan olib bo'lmaydimi? Qarzim bor deb aytganimda, pulni o'ylama, hozir menda ham pul yo'q, senda ham pul yo'q, pulni topamiz deb men gaplashganman. Keyin oradan 3 kun 4 kun o'tgandan keyin 24 yanvar kuni biz o'tirdik kunduz kuni, kechasi kelmay uyimizga ketdim, chaqirib oldi meni. Chaqirib kel, uka, kafega kelgin, gaplashamiz dedi. Kafega keldim, meni olib chiqarib olib ketdi. Moshinga taksiga minib, meni General Oqlar mahallasiga olib bordi. Mahalladan keyin yana Amri degan bola bilan Shavkat degan bolani chaqirdi. Chaqirdi, keyin bordik, bir mol, ikkita sigir, bitta ho'kiz qora mol olib, biz olib ketdik, borib nimaga bog'ladik. Bir tog'xonaga, Zaynob degan tog'xonasiga olib bordik, qabristonni ichidan olib o'tib, tog'xonani ustidan oshib o'tib, darvozani ochdi, ichkariga olib kirdim, mollarni bog'ladik. Keyin taksiga telefon, Fayzalga telefon qildi, moshina olib kel, biz ketamiz deb. Keyin Fayzal moshina olib keldi, biz moshin bilan ketdik. Shaharga bordik, o'sha kechasi biz katta moshin topdik bitta. Moshinni soat ertalab soat 5 ga olib borib, o'sha tog'xonadan ortib Mizrobod degan joyga olib ketamiz, tog'amda uyi bor shaqa, tog'amda uyiga olib boramiz, sotamiz dedi. Olib bordik molni, tog'asini uyiga olib bordik, bog'ladik, ertasi kuni bozorga olib chiqardik molni. Bozorga olib chiqardik, sotayotgan paytimiz keyin qo'lga tushdik. Deno kafesiga keldim, u yerda Sherzod degan bola Boysundan, asli Boysunlik, Denoda ishlaydigan bola bor ekan. Keldim, Zaynobiddin degan shu yerda ekan, Shahnoda turadi. Shahnoda yashaydi. O'sha orqali shu Sherzod bilan tanishdim. Keyin Sherzod keldi, Zaynob keldida bizga shunday uy borligini, Aloddin mahallasida kottejlardan bitta uy borligini aytdi. O'sha uyga ichkari kirganimizda Zaynob 2-3 marta telefon qilib, 25 ming dollar pul borligini aytdi bizga. O'shani olinglar deb aytdi. Keyin Sherzod bilan gaplashtirdim. Chiqayotganimizdan pul yo'q dedi Sherzod. Chiqayotganimizda shu nimani narsalar borligini aytdi, olib chiqdik. Chiqsak tashqarida Zaynob turgan ekan, narsalarni mashinaga ortdik. Keyin bizni olib kelib Sherzod turadi, kartel turadigan joyga olib kelib qo'ydi. Olib qo'ydi, ertalab gaplashishimizni aytdi. Zaynob o'zi narsalarni oldi, mashinasi bilan uyiga ketdi. Keyin biz shu kuni Sherzod turadigan kvartiraga keldik, menga 4 million 300 ming pul berdi. Birinchisi ushaqa borgandan qabristonmida bir changal, qarach o'rmonmi, dalami, o'sha oldiga borgandan keyin o'g'irlik qilamiz, o'sha yerda uy bor dedi. Nechi kun, 2 kundan beri, 1 kundan beri kuzatdim dedi, hech kim yo'q dedi. O'shunda o'g'irlik qilamiz dedi. Ey dedim, naqa desam, so'kib tayla. Nima dedim? Qarach dedim, qo'rqaman desam, o'g'il bo'lamisan dedi, ha o'g'il bo'laman dedi. Yurib bo'lmasa dedi. Bordim, o'zlari oldi, bo'ldi, yetilib chiqmay izlab yurdim faqat. Ularning jinoiy harakatiga Dino tumani Oqlar mahallasida yashovchi Toshbulat ismli fuqaroning og'ilxonasidan bir bosh ho'kiz va bir bosh sigirni yashirin ravishda o'g'irlab, Angor tumanida joylashgan hayvon bozorida sotayotgan vaqtida daliliy ashyolar bilan ushlab chek qo'yilgan. Bir nechta o'g'irliklar bo'yicha gumonlanayotgan ushbu shaxslarga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. O'zining jinoiy sheriklar bilan oldindan jinoyatchilar biriktirib 2019-yilning 15-dekabr kunida 2019-yilning 16-dekabr kuniga o'tar kechasi Dino tumani Olovdi mahallasida yashovchi fuqaro Boboyev Dilrabon yashash uyiga g'ayriqonuniy ravishda devor oshib yo'lga kirib, uy ichida bo'lgan 20 million so'm naqd pullar hamda 10 965 000 so'm miqdoridagi turli xildagi ashyo buyumlarini yashirin ravishda o'g'irlab, voqea joyidan yashiringan. Ular o'zlarining jinoiy harakatlarini davom ettirib, 2019-24 dekabr kuni 25 dekabr kuni o'tar kechasi Dino tumani Qizilchal mahallasi fuqaro Ashur Xudoynazarning ham molxonasi yashirinishda kirib, u yerdan 2 bosh mollardan voqea joyini yashirishgan. Bundan tashqari ular jinoiy harakatlarini davom ettirib, 2020-yilning 24 yanvar kuni 25 yanvar kuni o'tar kechasi fuqaro Botirov Toshpo'latning molxonasidan 2 bosh mollarni olib voqea joyidan yashirishgan. Ushbu o'g'irlangan mollarni Angor tumanida joylashgan mol bozoriga sotayotgan vaqtda ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan ushlangan. Mazkur holat yuzasidan
Dino tuman ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarma huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 164 moddasi 2 qismi VG bandlari hamda 164 modda 3 qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.